Salom, do'stlar. Birinchi bo'lib tosh chopsam ekan? Yo, daraxt chopaman. Eng kerakli narsa daraxt. Ye, qora daraxt chopyapman ekan. Ketdik. O, ko'mir, aka. Daraxt chopdim, men hali videoyim yoqqanim yo'q. Hey, yo'q, hammaga bugungi videoda biz Minecraftda выживание qilamiz. Mana bugun qayerdasan, salomlashib qo'y. Mana bu menga qara, menga qara. Bu ham hozir video olyapti. Как раз mana tosh bor ekan, menga berib yubor. Temirlar ham bor bo'lishi kerak. Hozir. Screenshot qilib oldik. Aka, ko'mir topib oldim. Men screenshot qilib oldik. Kerak emas, lekin bir tiyinga qimmat. Xo'p. Mana. Mana ko'mirlar ham bor ekan. Menga tez ber. Hozir. Bu videolar ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Hozir bo'lyapsanmi? Tez ber. Men tosh chopaman-da. Mana, yaxshi. Baqirma. Mana ber. Ber. Bo'ldi, yaxshi. Hozir shaxtaga sekin tushamiz. Mana yerdagi ko'mirlarni olib oling, mana yerdagi. Hammasini olaman, jim tursin. Endi tepaga qanday chiqasiz? Tosh qo'yib chiqaveraman-da, nima? Yo'q. Yer ham chopib oling. Ha, berasan-da. Uncha sekin bo'lyapti. Yer tashavor. Ha. Tashavor yer. Chiqqandan keyin bo'lyapti. Yer tashavor. Hozir. Nechta? 3ta, 4ta. 5ta. Tasha bo'pti. 6ta. Endi rahmat topib o'tirdim. Ye, yana tushdi. Do'stlar, mana chiqib oldim. Mana videoni yoqdim. Hozir mana unga toshli kilka yasab ber. Toshli kilka degan bo'lmaydi. O'zingga keyin toshli toporani yasab olar. 6 talik bor. Bering, tashlang. Olma, tashladim, ol. Bu kerak emas, bu bir tiyinga qimmat narsa. To'lg'ur kirka bo'lmay oldi. O'zingga toshli toporani yasab ol. Hozir beraman. Joyimni bo'shatib olaylik. Ber. Ya polda o'tirma nani. Zaryadkada qilyapti, zaryadkada. Yara o'tir. Mana chiqib. Yonda o't. Aksini hozir. Ya jiminglar. Yemayapti. Ha? Oy. Bilmayman. Necha bo'ldi soat? 12:30. Pastda. Yo'q, emas, boshqasi. Aka, ketdik, ikkalamiz ko'mga tushamiz. Aka, ketdik, ikkalamiz ko'mga tushamiz. Keyin mana men tushib bo'lganman. Hozir men ham tosh. Aka, manetga kirishga kuchingiz yetadimi? Yo'q, tepadan chopsang keyin. O'zim manetga chiqib olib. Yomon qotyapti lekin. 15 ta toshmi? Menda 24 ta. Aka, hozir fakel yasayman. Ko'p fakel. Ko'p fakel. Ko'p fakel yasaladi. Buncha ko'p, e? Hozir mana endi shaharga tushmoqchimiz, yonimizda shahar. U temir ham bor ekan. Qani? Ha, temir ham bor ekan. Vuy, oling, men ko'mirni olyapman. Ko'p ko'mir bo'lib ketdi. Menga faqat bozor keyin mana uchta kirka yasashimizga yetar ekan, to'rtta ekan. Hozir men chiqib ana unaqa qilib olaydi. Bo'lganda Fakelimni yasab kelaydi. Yo'q-ma-yo'q. Bittami o'chirgan? Keyin mana bunaqa tushib, temirlar topamiz. O'zi kichkinagina kontur ekan. Tepaga chiqaylik. Bo'ldi, kon tugabdi. Hozir mana eritishga olib boraman nimalar. Ikkinchi konmidi? Yo'q, o'sha bunaqa. Aka, keyin fakelga nima kerak? Pechka? Menga pechka kerak, dispenser emas. Aka, ha bu. Pechka esa ambor mana. Fakel 56 ta. Ya nima kerak 56 ta? Ko'mir ham 7 dan qo'y. Ko'mirni menga ber. O, как раз oldimizda ham ko'mir bor ekan. O'sha temirlar qani bo'lgandan keyin. Bitta videoda o'chirib yoqaveryapsiz. Boshqa ko'mir yo'q. 5 dona ko'mir beraymi? Yo'q, o'zingda turibsan. Aka, ketdigan yerda ham ko'm bor ekan. Aka, mana yerda ham ko'm bor ekan. Ha, hozir temir bo'lsin, temir. Temirlar qayda bo'lsin? Yo'qma, yo'q, bu yerda hech nima yo'q ekan. Mayli, tosh. Mana yo'qmi senda? Nima? Nima edi? Palka. Palka nima u palka? Tayoqcha. Tayoqcha yo'qdi. Daraxtim 30 ta bo'ldi. Aka, menga temirli anuda qo'y. Bolta yasab bering. Temirli bolta bitta temir yetmay qolyapti. O'zimga temirli kirka yasashim kerak. Siz daraxt chopyapsiz. Ha, temir yo'q. Menga keyin. Men o'zingga so'r. Bering. Ikkitasini qoldir, tushundingmi? Hozir daraxt chopib. Aka, men nariyoqqa ketdim. Bersa qolaveradi. Ha, daraxtim 2 dona bor ekan. O, bu yoqda ham qornim ochib ketibdi, shuni bilmay qolibman. Iya, meni ham 2 dona qornim ochibdi. Zombi ovqati deysizmi? Ha, bo'lsa yaxshi bo'ladi, kech bo'lyapti. 2 ta bor. Ha, aka. Verstak qani? Sindirib ketdim, sen qayerda eding? Bozorga ketdim, bu yoqqa kelma, teparoqqa chiq. Qilich yasashimiz kerak. O'sha ikkita qolganga qilich yasab oldi, menga berdiki. Bo'pti. Meni qo'riqlab yurasiz. Verstak qani? Kirka yasaymi? Yo'q, o'zingga topor yasa, keyin menga qilich yasa. Bo'pti. Tez bo'l. Topor. O'sha kanallar bosib qo'ying. 40 ta bo'lishimiz kerak. Hozir beraman. 30 ta bo'ldik. 32 ta bo'ldik. Endi 40 tagada. Mana. Sizlar qo'lni bosinglarchi. Yaxshi qilich. Qo'lni olib ketamiz. Meni boltam qani? Mana. Ketdi. Men boltada shipillatib ketaveraman. Boltada emas. Kirkada. Ana yerda katta bino bor ekan, chiqamizmi? Nima u? Qo'yni o'ldiraman. Ketdik, skeletni o'ldiramiz sen. Yo'q, bu yoqqa kes. Yo'q, ana inaga kirgan. Ket. Nima? O'ldirmang jonimni. Bugungi video ertalab video bo'lgan. Ertalab bo'lsin tugaydi. Tovuqlar ketarmi? Bitta ursam ketadi. Zombilar, zombilar qilsa, Qochib. Voy! Jonim kam. Voy! Yig'mon. O'ldirib qo'yadi aka hozir. O'ldim. Qachon qochish kerak? Ikki dona jonim. Iltimos, qochinglar. O'lmadingmi? O'ldim. Men ham ketdik. Bittamidi? Videoni tugataveramiz. Bo'pti, xayr, do'stlar. Kanalga like bosib qo'yinglar.